Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Time Stage kanali. 26 mart kuni Huawei kompaniyasi Paris shahrida o'zining yangi flagmani Huawei P30 Pro smartfonini taqdim etdi. Bugungi videorolikda sizlarga shu haqda ma'lumot beramiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Chunki bizning kanalda texnologiyalar olamidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'lishingiz mumkin. Biz esa videorolikni boshladik. Huawei P30 Pro smartfonining dizayni oldingi modeli P20 Pro ga o'xshash bo'lib, yuqori qismida qo'shimcha mikrofon va maishiy texnikalarni boshqarish uchun infraqizil port joylashgan. Pastki qismida USB-C, dinamik va ikkita sim karta yoki bitta sim karta va bitta flash kartaga joy mavjud. Smartfonning ekrani tomchi formatida bo'lib, 6.47 duyumli OLED displeyi, 2340x1080 pikselli va audition funksiyasi ham bor. Bu funksiya smartfonning ekrani o'chiq holatida ham vaqtni ko'rsatib turadi. Bu esa quvvatni tejashga ancha yordam beradi. Barmoqni skanerlash tizimi ham smartfonning ekranida joylashgan. Yuqorida aytganimizdek, smartfonda bitta dinamik bor. Ikkinchi dinamik vazifasini vibratsiya orqali smartfonning ekrani bajaradi. Ya'ni video ko'rayotganingizda yoki musiqa tinglayotgan paytingizda asosiy dinamik ishlaydi. Qo'ng'iroq paytida esa ovoz ekrandan chiqadi. Protsessori firminiy bo'lib, 7 nanometrli va 8 yadroli Kirin 980 hozirgi kunda eng tejamkor protsessorlardan desak mubolag'a bo'lmaydi. Operativniy xotirasi 8 GB, doimiy xotirasi 256 GB. Smartfonning batareya quvvati 4200 mAh bo'lib, o'rtacha foydalanilganda 2 kunga yetadi. Qolaversa, smartfonda tez quvvat olish texnologiyasi 40 Watt bo'lib, 30 daqiqa ichida smartfonni 70% quvvat bilan to'ldiradi. Smartfonda simsiz quvvatlanish tizimi ham mavjud bo'lib, uning tezligi 15 Watt. Huawei P30 Pro smartfonining shov-shuvlarga sabab bo'lgan jihati uning asosiy kameralaridadir. Asosiy kamerasi 4ta bo'lib, birinchisi 40 megapikselli, biri 6 diafragmali optik stabilizatori ham bor va dunyodagi birinchi marotiba RGB emas, RUIB sensori o'rnatilgan. Buni oddiy qilib aytganda, ranglarga sevchanlik 4 marotiba ko'p degani. Bu esa sizu biz oddiy foydalanuvchilar uchun kechasi va yorug'lik kam bo'lgan joylarda sifatli rasm va videolarni taqdim etadi. Ikkinchi kamerasi 20 megapikselli 2:2 diafragmali keng burchaklidir. Uchinchi kamerasi 8 megapikselli teleobyektiv 3:4 diafragmali 5 marotibalik zoom suratning sifatini yo'qotilmagan holatda 10 marotibalik zoom gibrid holatida va 50 marotibalik zoom sferovoy holatida. Huawei kompaniyasi menejerining so'zlariga ko'ra, bu smartfon 580 metr uzoqlikda bo'lgan masofani suratga olish imkoniyatiga ega. Smartfonning old kamerasi 32 megapikselli oddiy. Huawei P30 Pro smartfonining narxi 70 ming rubl. Bu smartfon haqidagi bizdagi ma'lumotlar shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosing va o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.